Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun Qo'qonda joylashgan qurilish texnikalar do'konimizdan qisqacha video обзор larni boshlab oldik. Usta akalarimizga qanaqa apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bugungi video обзор larimizda shularni barchasini sizlarga qisqacha video обзор lari hamda narx navolarini aytib o'tib ketamiz. Ungacha kanalimizga подписка bosib, layk tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Bo'lmasa video обзор larimizni boshladik. Birinchi o'rinda ko'rib turgan armatura gip apparatlaring. Bu armatura gip apparatimiz armaturalarni dumaloq ko'rinishga keltirib berishga mo'ljallangan, 25 likkacha bo'lgan armaturalarni bemalol yukib beraveradi. 3 kilovatli motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Bu tomonda sim bukaydigan apparatlarimiz, armatura gip apparatlarimizda GV 40lik, GV 45lik, GV 50lik modellaridan ham yetib kelgan. Apparatlarimizni narxiga keladigan bo'lsak, eng arzoni narxi 750 dollardan boshlanadi, 1000 dollargacha armatura gip apparatlarimizni xarid qilsalaring bo'ladi. Undan tashqari, mana armaturalarimizni kesib berishga mo'ljallangan apparatlarimizdan 3 xil размер lardan yetib kelgan. 40lik, 45lik hamda 50lik modellarni olib kelib qo'yganmiz. Kimga qanaqa variantidan kerak bo'ladigan bo'lsa, bularni narxi 900 dollardan 1500 dollargacha mavjud bo'ladi. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. Bu tomonda ko'rib turganlaringdek, ko'pchilik usta akalarimiz so'rab yurgan шпаклёвка, грунтовка, лак, краска, emulsiya sepishga mo'ljallangan original katta apparatlarimizdan, gigant apparatlarimizdan yetib kelgan. Bu apparatlarimizni ham narxiga keladigan bo'lsak, 750 dollardan mana eng kattasi 1500 dollargacha bor. Kimga qanaqa оборот ga sepadigani kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar, arzon narxlarda qilib beramiz. Wagner apparatlarimizdan yetib kelgan original Wagner apparatlarimizdan GD 595 hamda GD 460 modellaridan olib kelib qo'yganmiz. Sal arzonrog'idan deydigan akalarimiz uchun Tessa brendidan 4500 vatli, 4000 vatli, orqada turibdi 4800 vatli motorlar bilan jihozlangan apparatlarimizdan ham yetib kelgan. Bu kichkina Wagner apparatlarimizni narxiga keladigan bo'lsak, 250 dollardan 470 dollargacha xarid qilsalaring bo'ladi. Bu tomonda mana ko'rib turibsizlar, barcha turdagi assortiment сварка apparatlarimizdan barcha turdan yetib kelgan do'konimizga. Uragan brendidan 600 amperlik, 600 amperlikni yangilangan versiyalari, 750 amperlik, 1000 amperlik Uragan brendiga tegishli kemping сварочный apparatlarimizdan ham yetib kelgan. Impuls brendidan плазморез apparatlarimiz ikki xil variantdagilaridan olib kelib qo'yganmiz. Hamda elektrod eritishga mo'ljallangan 350 amperlik hamda 400 amperlik сварочный apparatlarimizdan yetib kelgan. Undan tashqari invertorli постой larga ishlaydigan mini сварочный apparatlarimiz yetib kelgan. Uyga, xo'jalikka olib ishlatsalaring bo'laveradi. Uchlikkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritib berishga mo'ljallangan bo'ladi. Va eng qizig'i, barcha usta akalarimiz hamda uy xo'jaligiga ishlatishga mo'ljallangan, qiziqib yurgan akalarimiz безгаз kemping сварка apparatlarimizdan yetib kelgan. Apparatlarimizni narxi sizlar o'ylagandan ancha arzon chiqadi. 100 dollardan ikkala rangidan mavjud. Xohlaganlaringni tanlab olsalaring bo'ladi. Apparatimiz original apparat, elektrod hamda kemping сварка qilishga mo'ljallangan. Gaz ulamasdan bemalol ishlataverasizlar. O'zini shunaqa 1 kilolik, yarim kilolik simlari alohida sotuvda mavjud bo'ladi. Hamda Arigon сварка apparatlarimizdan yetib kelgan 220 volt tokka ishlashga mo'ljallangan Arigon сварка apparatlarimiz 14 xildan ortiq metallarga bemalol ishlov beraveradi. Hamda 3 faza variantlardan ham olib kelib qo'yganmiz. Impuls brendidan kemping сварка apparatni originalidan, kattasidan ishlab chiqarishi bor yoki zavodga olaman degan akalarimiz uchun 400 amperlik сварочный apparatlarimizdan yetib kelgan. 220 volt tokka hamda 380 volt tokka ishlashga mo'ljallangan variantlaridan olib kelib qo'yganmiz. Kimga qanaqa сварочный apparat kerak bo'ladigan bo'lsa, bizni do'konimizdan topsalaring bo'ladi. Narxlariga keladigan bo'lsak, 550 ming so'mdan 1250 dollargacha bor. Xohlagan turdagi assortiment сварка apparatlaringni kelib tanlab xarid qilsalaring bo'ladi. Va bizda запчасть larimiz mavjud bo'ladi. Электродный держак lari, 500 ampergacha bo'lgan kuchlanishni ko'taradigan o'zini перчатка lari, xalatlari va kemping сварка apparati uchun 5 kilolik. Yarim kilolik, 1 kilolik bezgaz hamda gazli simlarimiz. Va mana ko'pchilik usta akalarimiz, malyar usta akalarimiz so'rashgan, sotuvga o'zini Wagner apparatda alohida sotuvga mana pistoletlaridan hamda o'zini saplovlaridan, shlankalaridan olib kelib qo'ydik. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar, arzon narxlarda qilib beramiz. Kanalimizga подписка bosib, layk tugmachasini qizartirib qo'yadigan bo'lsalaring, arzon narxlarda qilib beraveradi. Bu tomonda mana o'zimizda сварочный apparatlarimizga kerak bo'ladigan запчасть larimiz, насадка larimiz turli xil, xohlaganlaringni kelib xarid qilsalaring bo'ladi. Трамбовка apparatlarimizda виброплощадка lik трамбовка hamda kenguru трамбовка apparatlarimiz ikki xil variantda do'konimizga yetib kelgan. Tokli hamda benzinli variantlarda olib kelib qo'yganmiz. Asfalt kesadigan apparatlarimizda benzinli hamda солярочный variantlaridan mavjud. Токарный stanok izlab yurgan akalarimiz uchun токарный stanoklarimizdan bizni do'konimizda mavjud. Mana o'zini ochgan резьба lari, trubalarga резьба ochadi juda ham aniqlikda. O'zini tishlarini, razmerlarini xohlaganlaringga qo'yib foydalanaverasizlar. Chuqur desalaring chuqur yoki ingichka desalaring ingichka razmerlarda bemalol ochib beraveradi. 1,5 kilovatli motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. 220 volt tokka bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Виброкаток izlab yurgan akalarimiz uchun виброкаток imizni дизельный variantida olib kelib qo'yganmiz. O'zini вес i 300 kilogramm вес ga ega bo'ladi. Bitta barabanlik 2 tonna vibratsiya berib, трамбовка qilishga mo'ljallangan. Hamda mana стяжка larimizni tekizlaydigan apparatlarimizdan yetib kelgan виброрейка apparatlarimiz akkumulyatorli variantlari, рейка sini uzunligi 1 metrli, 1,5 metrli variantlarda bo'ladi. Akkumulyatorlarini zaryadkalab ishlataverasizlar. 4 metrli benzinli variantlari bizni do'konimizda mavjud bo'ladi. Hamda tal apparatlarimizdan, ручной tallarimizdan yetib kelgan, juda ham yengil bo'ladi ishlashlari, ko'rishlaring mumkin. 2 tonnalik, 3 tonnalik variantlardan qolgan. Vertolyot apparatlarimizga keladigan bo'lsak, mana ko'rishlaring mumkin, 60lik, 80lik, 1 metrligidan tugab qolibdi. Shu variantlaridan qolgan, стяжка larimizni silliq ko'rinishga keltirib berishga mo'ljallangan apparatlarimizni narxi 250 dollardan 350 dollargacha bo'ladi. Beton teshadigan apparatlarimiz ручной hamda подставка li variantlarda olib kelib qo'yganmiz. Koronkalarini bemalol alohida sotuvda mavjud bo'ladi, xarid qilib olsalaring bo'laveradi. Apparatlarimizni narxi 200 dollardan chiqadi, kelib tanlab xarid qilaverasizlar. Beton kesadigan apparatlarimiz o'sha YouTube kanalimizda rekka chiqib ketgan beton kesadigan apparatlarimiz 15 santimetr, 30 santimetr, 40 santimetrgacha kesadigan variantlaridan mavjud. O'zini pichoqlarini alohida yechib qo'yganmiz, klientlar keladigan bo'lsa, qo'yib bitta ishlatib tekshirib beraveramiz. Tepada ko'rib turganlaringdek, Rossiya brend торцовка apparatlarimizdan yetib kelgan Uragan brendiga hamda Peter brendiga tegishli торцовка apparatlarimiz bo'ladi. Шлифовка apparatlarimiz Baykal brendiga tegishli 1,5 kilovatli LED chiroqli hamda пылесос li variantlarda bo'ladi. Apparatlarimizni narxini kim bilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga "narx" so'zini yozib ketsalaring, o'zimiz sizlarga aloqaga chiqamiz. To'liq ma'lumotlarini video tagidagi nomerlarga aloqaga chiqib so'rab olsalaring bo'laveradi. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan qurilish texnikalar va svarka apparatlar do'koni bo'ladi. Ko'rib turganlaringdek, barcha turdagi assortiment qurilish texnikasiga oid apparatlar bizni do'konimizda mavjud bo'ladi. Kelaverasizlar, arzon narxlarda qilib beramiz. Shu apparatlarimizni narx navolarini bir ikkitasini tashlab ketdim, esimdan chiqib qoldi. O'shalarni to'liq ma'lumotlarini bilish uchun video tagida nomerlarimizga aloqaga chiqib заказ berishlaring mumkin. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan qurilish texnikalar do'koni bo'ldi. Keyingi qiziqarli videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga подписка bosib qo'yaverasizlar.